Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan aholidan kelib tushayotgan murojaatlarni hal qilish, xalq bilan muntazam muloqot qilishga alohida e'tibor qaratiladi. Bu yo'nalishda o'tkazilayotgan sayyor qabullarning ahamiyati katta. Yashnobod tumanida o'tkazilgan ochiq muloqot ham fuqarolar uchun ayni muddao bo'ldi. Qabulda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ullari va sohaviy xizmat vakillari ishtirok etishdi. 37 nafar fuqarodan 41 ta masala yuzasidan murojaat kelib tushdi. Aksar muammolar joyida o'z yechimini topdi. Muddat talab etiladiganlari nazoratga olindi. Olmazor tumanida tashkil etilgan sayyor qabul ham poytaxt aholisi uchun foydali bo'ldi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimi, mas'ul tashkilot rahbarlari ishtirok etishib, murojaatlarni tinglashdi. Muammolar turlicha: yo'l harakati, ijtimoiy himoya, kredit, tadbirkorlik faoliyati yo'nalishlarida bo'ldi. Quvonarlisi 19 nafar fuqaroning muammosi joyida hal etildi. Qolganlarga mas'ul belgilanib, muddat tayinlandi. Olmazor tumani Quyosh mahallada istiqomat qilaman. Oldin kichkina tadbirkorlik, esdalik, zargar buyumlari asosida ishlardim. Kichkina tadbirkor bo'lib, subsidiyaga murojaat qildim. Endi xudo xolisi noutbuk olib, ishimni yana kengaytirib, onlayn shu asosida, yana ham katta tadbirkor bo'lib, shu yaxshi natijalarga erishib, xudo xolisi katta tadbirkor bo'lib ishlash maqsadidaman. Prezidentimizga rahmat aytaman. Kattakon rahmat, minnatdorchilik bildirib qolaman. Olmazor tuman Quyosh mahallasida hokim yordamchisi bo'lib ishlayman. Bugungi sayyor qabulga mahallamizdan 4 nafar fuqarolarni olib keldik. Ularning murojaatlarini 3 tasi shu joyda ijobiy hal bo'ldi, yechimini topdi va bir nafari nazoratga olindi, kelgusi haftada qoldi. Shu fuqarolarimizdan bir nafariga murojaat asosida noutbuk va printer, rangli printer berilmoqda, o'zini o'zi band qilish asosida. O'tkazilgan sayyor qabulda hech bir murojaat, hech bir muammo chetda qolmadi. Fuqarolar o'z fikrlarini poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimiga ochiq-oydin bildirishdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan bu kabi muloqotlar boshqa tumanlarda ham o'tkazilishi rejalashtirilgan.